Assalomu alaykum YouTube kanali obunachilari. Mana Turbulon traktorchilarimizdan kelgan ular bilan tanishtirib o'tamiz. Xo'p, bu traktorimiz mana ko'rishlaringiz mumkin 196 Salarka Zubr motorimiz. Turbulon traktorchamiz mana balonlari, akkumulyatorlari, mana motor qismi ko'rishlaringiz mumkin. Balonlari shiroki balon bo'ladi, mehki, yumshoq. Yaxshi sifatli balonlar. Buni xo'p, mana skorlari, uchta skor bo'ladi, bitta zadnisi bo'ladi. Xo'p, mana insholari, insholariga frezalari tushadi, pluglarni o'rnatsalang bo'ladi. Mana insho joyi, inshoga yog'ni quyib ishlatiladi. Faralari, hamma yog'i bor. Narxlari 29 million so'm, kam ketigini qilib beramiz. Komplektida frezasi bo'ladi, mana frezasi. Mana pluglari ham bor. Pulugi bittalik bo'ladi buniki. Pluglari ham komplektiga qo'shib beriladi. Xo'p, mana ko'rishlaringiz mumkin, statorlari bir martaga o'taydi, xudo xolasa. Mana akkumulyatorlari katta akkumulyatordan kelishtirib beriladi. Dastavkalari bor. Murojaat qilsalaring, dastavkasini ham kelishtirib beramiz. Xo'p, mana 196-imiz xohlagan rangidan bor. Mana ko'kidan, mana qizili. Sifat ancha yaxshi. Bog'lasa murojaat qila olasizlar. Xo'p, mana 11.00 Zubr traktorimiz, vomsiz bu 38 million so'm kami bor. Buni ham komplektida frezasi bo'ladi, pulugi bo'ladi. Pulugi faqat bittalik bo'ladi bulardiki. Rasxodlari 1.5 litr xolostoy holatda, 2 litrdan oshiq nagruzkada 2 litrdan oshiq rasxod qiladi. Ko'rishlaringiz mumkin. Mana motor qismi. Buni ham sifati yaxshi ancha. Ko'rishlaringiz mumkin. Xo'p, kim 196-imizni rasxodlarini aytmabman. Bularning rasxodi xo'p 800 gram, 900 gram, 1 litrgacha rasxod qiladi. Xolostoy holatda 1.5 litr, 1 litr 700 gram nagruzka holatda rasxod qiladi. Salarka rasxodi. Xo'p. Endi 11-15-imiz. Buni ham ko'rishlaringiz mumkin. 11-15 Zubr motorimiz. Mana balonlari, balonlari yaxshi bo'ladi, zo'r bo'ladi. Bularniki ham shiroki ancha yaxshi sifati. 11-15 vomimiz, mana vomi ajratadigan joyi. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Bularimizni sifati ancha yaxshi kelishtirib beramiz bularimizni. Narxlari 48 million so'm. Mana 11-15 Bartavoy. 11-15 Bartavoy. Ko'rishlaringiz mumkin. Buni ham komplektida frezasi bor, pulugi bor. Puluglari bulardiki 2 talik bo'ladi. Mana ko'rishlaringiz mumkin 11-15, 11-25imiz bor. Mana pulugi, pulugi zavodskoy, frezasi ham zavodskoy, ancha yaxshi. Sifati ancha zo'r mana. O'rnatib yurgizdirib beramiz. Salarkalari, masalalarigacha quyib tayyor qilib qo'yganmiz. Murojaat qilaverasizlar. Video tagida nomerlarimizni qoldiramiz. Mana 11-25imiz. 11-25. Mana vomligimiz. Ko'rishlaringiz mumkin. O'sha dehqonlar so'raydigan vomli zo'bir traktorimiz mana shu. Xo'p, jatka qaytga tushadigan joyiga jatkamiz. Xo'p, oldiga tushadi. Jatkalari ham bor. Jatkalari novcha nimalarni, payalarni, qamishlarni o'rishga juda moslangan. Xo'p, buni nimasi zo'burga, shkifiga tushadi. Shkifidan bitta joy qoldirilgan. Ko'rishlaringiz mumkin. Sepnoylargacha bor. Zubr traktorimiz. 2 balonli zubr Bartovoyligimiz ham bor. Bular 21 million so'm. Komplektida pulligi, sidinasi, frezalarigacha bor. Kelishtirib beraveramiz mana frezasi. Akkumulyatorlari bor. Murojaat qilaverasizlar bemalol. 11.00 oddiylari ham bor kelgan hammasidan 18.5 million so'm bularimiz. Bularni ham komplektida ham yo'q bor.